Позор Томасу Баху. Erkak bokschiga yutqazgan o'zbek qiziga 100 ming dollar beriladi. IBA prezidenti Umar Kremlyov olimpiadada ayol bokschilarning erkaklar bilan jang qilishini xalqaro olimpiya qo'mitasi uchun sharmandalik ekanligini bildirib, erkak bokschilarga qarshi ringga ko'tarilgan ayol bokschilarlari miqdorida mukofotlaydi. Biz barchani himoya qilamiz va albatta gender diskriminatsiyasini ham. Hozir olimpiya o'yinlarida sodir bo'layotgan voqealar barcha zamonlarning eng sharmandali holati. Sportchilar xalqaro olimpiya qo'mitasi rahbariyatining beadabligidan jabr ko'rmoqda va sportchilar gender diskriminatsiyasi hamda sog'lom raqobatning yo'qligi tufayli faoliyatini yakunlamoqda. Biz sportchilarimizni qo'llab-quvvatlashda davom etamiz va boshqa xalqaro assotsiatsiyalar ham jim turishni to'xtatib, bizdan o'rnak olishini istaymiz, deb yozdi Kremlyov o'z sahifasida. Qayd etish joiz, Turdibekovdan tashqari italiyalik Anjela Karini raqiba jazoirlik Iman Xilifga qarshi jangning 46 soniyasida to'qnashuvni davom ettirishdan bosh tortgandi. Bunga sabab esa 2023 yilda Xilif Nyu-Delida bo'lib o'tgan jahon chempionatida oltin medal uchun kurashishdan bir necha soat oldin xalqaro boks assotsiatsiyasining muvofiqlik mezonlarini bajara olmagan. O'shanda genetik tekshiruv Iman Xilifning erkak kishi ekanligini aniqlagan.